yanıma barışın. Hamma ya salom alaykum. Sizlar bilan men Ulug'bek Haydarov. Bugungi mavzuimiz patent haqida bo'ladi. Juda ham hozirgi kunda patent haqida ma'lumotlar ko'payib ketdi. Ya'ni yolg'on ma'lumotlar. Mana bu odam shu Rossiyaning migratsionniy slujbasini, shu migrantlarni, ya'ni chet eldan, chetdan kelib ishlayotganlarni o'z huquqlari bilan, ya'ni huquqlari bilan tanishtiradi va Rossiyani immigrantlarga qo'yilayotgan zakonlarini yetkazib turadi. Shu migratsionniy slujbani boshlig'i desa ham bo'laveradi. Axborot boshlig'imi, nima desanglar o'zingizlar bilasizlar. Mana mashhur odam bo'ladi. Bu odamni yaqinda videosi chiqdi, 30-sentyabrgacha cho'zildi, dokumenti yo'qlar, dokument qilib olsin degan amnistiya berildi yana. Birinchi 15-chi yungacha edi, endi 30-sentyabrgacha ko'chirildi. Endi qanaqa bo'ladi? 15-chi yungacha любой без dokumentlar borib, dokument qilsa bo'lavorardi. Biz shtraflarsiz, oshcha shtraflarsiz dokument qilsa bo'lavorardi. Endi 15-chi yundan keyin borib dokument qilaverasiz, siz deport qilmaydi, zakrit qilmaydi, masalan 30 sentyabrgacha yana chiqib ketib qolsangiz yana O'zbekistonga, ya'ni Rossiyadan tashqariga chiqib ketsangiz, deport qilishmaydi, zapret qilishmaydi. Shtraf qilishi mumkin. Lekin deport bilan zapret bo'lmaydi. Faqat sentyabrgacha bo'lyapti hozir. 15 iyungacha edi, endi sentyabrgacha cho'zildi. Sababi odamlar уже O'zbekistondan kelyapti, bu yoqda bez dokumentlar, dokument qilyapti, ulgurishmayapti. Shuning uchun shu immigratsion ishlaydigan mana shu odam prezidentga murojaatnoma yozdi. Yana amnistiya berilib, yana 3 oyga cho'zib bering degan ko'rinishdagi yozma ravishdagi so'rovnomani jo'natgan edi. Va prezident bunga qo'l qo'yibdi. Shuning bilan yana 30-sentyabrgacha bez dokumentlar, dokumentlar qilib olinglar. Endi buni bu yog'i dokument qilsanglar, shtraf qilishi mumkin. 1000 so'm, 1,5 ming yo 2000 shtraf qilishi mumkin. Regioniga bog'liq. Moskvami, Pitermi, Novosibirskmi, qayer bo'lishiga qaraladi. Shuning uchun dokument qo'yib olasizlar, sizlar bemalol deport qo'yaradi yo qamab qo'yadi degan xayolda bo'lmaysizlar, dokument qo'yib olasizlar. Faqat shtraf qilishi mumkin, xolos. Oshcha narsa bo'lmaydi. Shuning uchun bemalol dokumentlar qilib olinglar. Qo'rqmasdan, agar 30-sentyabrdan keyin, уже sentyabrdan keyin agar nima qilsanglar, ya'ni dokumentsiz yuradigan bo'lsanglar, bo'l, buni bu yerga yana cho'zilmaydi. Amnistiya cho'zilmaydi endi. Shu sentyabrgacha bo'lishi, всё. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, sentyabrgacha keyin yana cho'zishadi, yana cho'zishadi deb. Boshqa davlatlarda shunaqa bo'libdi. Cho'zishib, oxiri cho'zishmasdan deport qilib olgan, dokument qilmayotganlar. Shuning uchun sentyabrgacha vaqtingiz bor. Shtrafdan qo'rqmasdan, shtrafni to'lab dokumentingizni qilib olinglar, qamamaydi, deport qilmaydi. Agar sentyabrdan o'tib ketib qoladigan bo'lsa, deport qilishi aniq, zapret qilishi aniq. Qamashi ham mumkin, chunki deport qilganda sizni olib ketadi migratsionniylar, sud bo'ladi, suddan keyin sizni 1 oyga qamaydi. 1 oyda qamagandan keyin, 1 oydan keyin sizga samolyotga o'tirib jo'natib beradi. Xo'sh, endi boshqa niyatda kelganlar, masalan, o'qish uchun kelganlar, o'qish uchun kelganlar shu 2019, 2020, 2020 beki bo'lgan 2019 yilda kelganlar, masalan, 2020 yilda pandemiya bo'lib qoldi, koronavirus, shuni hisobiga dokumentini cho'zish olmadi. O'qishga kelganlar. Shular ham bemalol dokumentini qilsa bo'laveradi. Faqat shu yilning oxirigacha, dekabrgacha. Dekabrgacha qilishinglar shart. O'qishga kelganlar. O'qishga kelganlar dekabrgacha qilasizlar va dalshi ishlab yuraverasizlar. Keyin juda ham ko'p yolg'on ma'lumotlar ko'payib ketdi. Migratsionniy kartani almashtirish kerak, yangilash kerak, o'qilish kerak, buqilish. Hech narsa qilmaysiz. 5 yil oldin kelganmisiz, 7 yil oldin kelganmisiz? Migratsionniy kartangiz bormi?
Все, gap tamam. Shunday borib dokument qila olasiz. Hech qanaqa problema yo'q. Shtrafini to'laysiz xolos. Sizni deport qilmaydi, zapret qilmaydi, qamamaydi, shunaqa qilmaydi. Shtraf qilish mumkin xolos. Faqat bular shu SNGga taalluqli, ya'ni shu qo'shni davlatlarga, Rossiyaga kelib ishlayotganlarga taalluqli 30-chi o'sha sentyabrgacha. Agar o'tkazsanglar, qiynalib qolasizlar keyin. O'zingizlarga qiyin bo'ladi. Shuning uchun harakatingizni qilinglar, sekingina уже указ указга қол қойилди, яъни буйруққа қол қойилди, президент уже қол қойди, шунинг учун документни қўқмасдан қилаверинглар. Кейин бундан олдин маша одамни битта видеоси тарқалганди. Бу гапларидан олдин. Қанақа видео? Бу одамни xuddi hali beri podpiska bo'lmasdan oldin shu so'rovnomani qo'l qo'yishdan oldin uji qo'l qo'yildi, uji cho'zildi degan xabarlar chiqib ketdi. Hozir ko'p blogerlar prosmotr bo'lish uchun yolg'on gapiryapti, juda ham ko'p aldashyapti. Shuning uchun bu ko'pchilik hamma videolarga, hamma video qilayotgan blogerlarga ham ishonavermanglar. Bu odamni YouTube kanalini nimaga qo'yib qo'yaman, opisaniyaga qo'yib qo'yaman, kirib bemalol o'zingizlar ko'rishingizlar mumkin. Va shu odamni o'zidan bilsanglar bo'ladi. Qachon nima bo'ladi, nima desa bo'ladi. Qanaqa qonunlar va qanaqa ishlar qilish kerak, dokumenti yo'q odamlar. Xo'sh, bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Podpiska like'ni o'zingizlardan chiqarmanglar. 70% odam biz podpiska ko'ryapti ekan. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Sizlarga jalka emas. Podpiskani bosib qo'yish, like bosib qo'yish. Like bosing. Bos, qarajon bos. Siz aytmasangiz ham o'zingizdan bilib bos qarajon. Men ham bosdim, bu ham bos. Qanday bosdik?